Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz laboratoriya mashg'uloti bo'lib, uning mavzusi linzaning fokus masofasini aniqlashdan iborat. Ishimizdan maqsad yig'uvchi linza fokus masofasini buyum bilan linza bilan tasvir orasidagi masofani o'zgartirib aniqlashdan iborat. Kerakli jihozlarimizga optikaviy tagli, linza ta'minlash manbai, yorug'lik manbai, yarim shaffof ekran hamda chizg'ich kerak bo'ladi. Chizg'ich sifatida optikaviy taglikdan foydalanishimiz ham mumkin. Hammamizga ma'lumki yoki ma'ruzalardan ma'lumki, linza bu ikki sferasi bilan chegaralangan va yorug'lik nuri uchun shaffof bo'lgan jismlarga aytiladi. Hammamizga barchamizga ma'lumki, linzalar ikki turdan iborat. Birinchisi yig'uvchi linzalar, ikkinchisi sochuvchi linzalar. Yig'uvchi linzalar o'z navbatida 3 turga bo'linadi, sochuvchi linzalar ham o'z navbatida 3 turga bo'linadi. Laboratoriya ishini o'lchashlarda va hisoblashlarda ikkita usuldan foydalaniladi. Birinchi usuli yig'uvchi linzaning fokus masofasini buyum bilan linza va linza bilan tasvir orasidagi masofani o'zgartirib aniqlashdan iborat. Birinchi usul bo'yicha keltirilgan birinchi jadval quyidagi kattaliklar kiritilgan. Birinchi usulda D bu linza bilan buyum orasidagi masofa bo'lsa, F linza bilan tasvir orasidagi masofani anglatadi. Katta F'imiz bu yerda yig'uvchi linzaning fokus masofasini bildiradi. F o'rtacha har bir olingan yig'uvchi linzalar fokus masofasining o'rtacha qiymatini anglatadi. Delta F'lar yig'uvchi linza fokus masofasining absolyut xatoligini bildiradi. Oxirgi ustunimizdagi epsilon laboratoriya ishini qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bajarganligimizni ko'rsatuvchi nisbiy xatolikni anglatadi. Agar linza bilan buyum orasidagi masofani D deb belgilagan bo'lsak yoki linza bilan tasvir orasidagi masofani F deb belgilagan bo'lsak, yig'uvchi linzaning ifodasi quyidagi ko'rinishda keltiriladi, soddalashtirilgan holatda keltiriladi. Xo'p, birinchi jadval bo'yicha o'lchashlar va hisoblashlar quyidagicha amalga oshiriladi. Birinchi buyumdan linzagacha bo'lgan masofani aniqlab olamiz. Ko'rib turganimizdek, buni laboratoriya stolida optik taglikka yorug'lik manbai, linza va yarim shaffof ekran o'rnatilgan. Yorug'likning yo'liga bir to'g'ri chiziq qo'yilib, o'rganilayotgan buyum, ya'ni tirqish, chunki tirqish olganimiz sababli biz ekranda buyumning yoqqa tasvirini ko'rishimiz uchun oddiyroq qilib tirqishni tanlab olganmiz. Tirqishning juda ko'p turlari bo'lishini ko'rishimiz mumkin mana. Xo'p. Yorug'lik nuri yo'liga tirqish, linza va shaffof yarim shaffof ekranda joylashtiramiz. Birinchi o'lchaydigan qiymatimiz linza bilan buyum orasidagi masofani o'lchab olishimiz kerak. Buning uchun biz tirqishning ekrandagi yaqqol tasvirini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz linzani ekranga yoki buyumga qarata yoki o'ng chap tomonga siljitamiz. Mana tirqishning yarim shaffof ekrandagi yaqqol tasvirini hosil qildik. Endi biz aytilayotgan D masofamizni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi o'lchashimiz D1imiz 1ga teng. Mos ravishda F, ya'ni linzadan ekrangacha bo'lgan masofani ham aniqlab olamiz. Xuddi shunday qilib 4 marta natijani olamiz. Buning uchun biz F bilan D masofalarni o'zgartiramiz. İkinci masafamız 14 santimetre. Refiksiyonumuz. 38 santimetre. Üçüncü ölçüşlerine ulaşıyoruz. Bunun için ham xuddi shunda F va D qiymatlarini o'zgartirishdan iborat bo'ladi. Üçüncü ölçüşümüz 14 santimetre D masofamız. F masofamız 43 santimetre.
4-chi o'lchashlarda xuddi shunday masofalar o'zgartirgan bo'lib topamiz. T masofamiz 12 sm. F4'ümüz ham mos ravishda 50 sm. Buni birinchi ustundagi qiymat, birinchi va ikkinchi ustundagi qiymatlarni mos ravishda aniqlab oldik. Ya'ni buyum bilan linza, linza bilan tasvir ostidagi masofalarni 4 marta o'lchashlar orqali aniqlab oldik. Endi uchinchi qiladigan ishimiz, linzani fokus masofasi aniqlashda iborat bo'ladi. Har bir olingan qiymatlarimizda, ya'ni fizik kattaliklarimizda indekslar orqali farqlab borishimiz mumkin bo'ladi. Olingan qiymatlarimizni mos ravishda 3-chi, ya'ni linza fokus masofasi aniqlashga mos ravishda qo'yib beramiz. Olingan fizik kattaliklarning har bir qiymatini fizik kattaliklar indeksida farqlab olamiz. 4 ta o'lchashda 4 ta ifodamiz keltirilgan. 4-chisi linza fokus masofasining o'rtacha qiymatini aniqlab olamiz. Bu qiymatimizda linza fokus masofasining yig'indisining o'sha songa nisbatan bilan aniqlab qo'yamiz. O'lchash qiymatlari 5-chisi esa linza fokus masofasining absolyut xatolarini aniqlashdagi bo'lib qoladi. Bunda har olingan linzani fokus masofasi o'rtachasida har bir olingan qiymatni ayirmasini o'rtacha olib beraveradi. Bu ham xuddi shunday mos ravishda 4 ta ifoda bilan aniqlanadi. 6-chisi esa linza fokus masofasining absolyut xatoligi o'rtacha qiymatni aniqlashdagi bo'lib qoladi. Bu ham xuddi shunday 5-chi olingan qiymatlarning yig'indisini o'sha soniga nisbatan aniqlab qo'yamiz. Oxirgi 7-chisi esa linza fokus masofasining nisbiy xatoligini aniqlashdagi bo'lib qoladi. Bu qiymatimiz epsilon bilan belgilanadi. Bu qiymat agar 5% dan kichikda chiqadigan bo'lsa, biz laboratoriyada shu darajada yoki aniqlik darajada hisoblagan bo'lamiz. Bu tajribani bajarishning ikkinchi usulida linza fokus masofasining buyum va tasvirning balandligi hamda ular o'rtasidagi masofa d va f ga bog'liq holda o'lchab aniqlaymiz. Keltirilgan jadval bo'yicha, ikkinchi jadval bo'yicha birinchi ustunda f bu qo'yayotganimizda yuqorida ta'kidlaganimizdek linza bilan ekran orasidagi masofa bo'ladigan bo'lsa, h bu o'rganayotgan qaralayotgan buyumning o'lchami, kattaligi. Katta h'imiz esa ekranda hosil bo'layotgan tasvirning o'lchami yoki kattaligi. Qo'yayotganimizdek f yig'uvchi linza fokus masofasi delta f bu yerda yig'uvchi linza fokus masofasining absolyut xatoligi f so'nisi nisbiy xatolikni bildiradi. Buyumning kattaligi h, tasvirning kattaligi katta h va ular orasidagi masofalar mos ravishda d va f bilan belgilasak, bu kattaliklar o'zaro bog'lanishi ma'lum bir, ya'ni linzani kattalashtirishi f ta'sir d ifoda bilan tenglashtirib olishimiz mumkin va quyidagi soddalashtirilgan formulani hosil qilishimiz mumkin yig'uvchi linza fokus masofasi uchun. Bu kattalik orqali ikkinchi usulda aniqlanadigan laboratoriyani hisoblab topishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi jadval bo'yicha o'lchashlar va hisoblashlar. Birinchisida linzani tasvirgacha bo'lgan masofani aniqlab olamiz. Ikkinchisida buyumning balandligini aniqlab olamiz. Uchinchisida tasvirning balandligini aniqlaymiz. Buni laboratoriya jihozlari yordamida aniqlab olamiz. Endi linzada tasvirgacha bo'lgan masofani aniqlab olamiz. F4 39 sm. Shu bilan birgalikda mos ravishda ekranda hosil bo'lgan tasvirning balandligini aniqlab olamiz. Shaffof ekranning bizga bitta afzallik tomonli yorqin dastalariga xalaqit qilmasdan orqa tomondan o'lchamni aniqlab olishimiz mumkin tasvirni. H'imiz 4.2 sm. Ikkinchi o'lchashdan boshlaymiz. Tasvirning balandligi 4.5 sm. Uchinchi marta xuddi shunday
Linzani joylashtirishdan boshlaymiz. Tasvirning balandligi mos ravishda 4:1. Oxirgi o'lchashlarimizni tamomlashtiramiz. Oxirgi o'lchashimiz 30. Tasvirning balandligi 4:2. Olingan qiymatlarni keltirilgan ifodalar yordamida aniqlay olamiz. 4-da linear fokus masofasini aniqlaymiz. Bunda mos ravishda 4 ta ifoda keltirilgan. Har bir ta ifoda olingan qiymatlarni mos ravishda qo'yib boramiz. Bunda aniqlik kiritishga tushib kiradiki, F1 kichkina F1 emas, bu yerda linzadan bo'yimgacha bo'lgan masofa bo'ladigan bo'lsa, H1, kichkina H2, kichkina H3 yoki kichkina H4lar bu o'rganilayotgan qaralayotgan bo'yimning o'lchami. Buni aytib o'tkazib, 4 santimetrga teng. Har birta H1 yoki H2 yoki H3 kelgan joyida 4 santimetr qo'yib ketib ishlatib ketaveramiz. Qolgan qiymatlarni laboratoriya jihozlari yordamida olgan qiymatlarni mos ravishda joyiga qo'yib hisoblab ketaveramiz. 5-da esa linza fokus masofasining o'rtacha qiymatini aniqlashda iborat bo'ladi. Bunda yuqorida olingan fokus masofalarining yig'indisini o'sha soniga nisbatiga bo'lib qo'yishdan iborat bo'ladi. Keyinchisi 6-chimiz esa linza fokus masofasining aniq xatolarini aniqlashda iborat bo'ladi. 1-usulda aniqlaganimiz kabi fokus masofasining o'rtacha qiymatida har bir olingan qiymatini ayirib chiqib, modulni ostiga olishdan iborat bo'ladi. Mos ravishda 4 ta qiymat olinadi. 7-chimiz esa linza fokus masofasining axborot qatorini, o'rtacha axborot qatorini aniqlashga iborat bo'ladi. Bunda ham tepada 6-chi olingan qiymatlarni yig'indisini 4 ga bo'lib topib qo'yishdan iborat bo'ladi. Oxirgi linza fokus masofasini aniqlashda nisbiy xatoligimizni hisoblab topamiz. Bunda olingan qiymatimiz 5% kichkina chiqadigan bo'lsa, biz laboratoriya ishini shuncha darajada aniqlikda bajargan bo'lamiz. Agar laboratoriya ishi bo'yicha sizlarda xulosa va taklif bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat.